بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم مولده حكى بدر الدين العيني في تاريخه الكبير ثلاث روايات في ميلاده وهي سنة إحدى وسنة سبعين وسنة ثمانين abu hanifa rahimahullohning tug'ilgan zamoni degan hanafiy mazhab ulamolarining katta muhaddis sahihlaridan biri o'zlarining tarixul kabir kitoblarida abu hanifa rohimaullohning tug'ilgan yili to'g'risida uch xil rivoyatni keltiradi bu rivoyatlardi birinchisiga ko'ra abu hanifa rahimahulloh hijriy oltmish birinchi yilda tug'ildi ikkinchi rivoyatga ko'ra hijriy yetmishinchi yilda tug'ildi uchinchi rivoyatga qaraganda hijriy saysoninchi yilda tug'ildi mana shu ixtiloflarning nihoyatda ahamiyati katta chunki agar birinchi rivoyatga ko'ra abu hanifa rahimaulloh oltmish birinchi yili tug'ilgan bo'lsa unda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zamoniga yana ham yaqinroq bo'lad ham zamon e'tiboridan fazilati bo'ladi va payg'ambarimiz alayhissalomning zamoniga yaqin bo'lishligini natijasida ko'proq sahobalarni ko'rgan bo'ladi lekin albatta odamlarning o'rtasida abu hanifa rohimaulloh saksoninchi yili tug'ilganligi mashhur bo'lgan agar saksoninchi yil tug'ilgan bo'lsa mana payg'ambarimiz alayhissalom zamonidan o'n to'qqiz yil kechikyaptida o'n to'qqiz yil ichida ko'pgina sahobalar shahid bo'lib ketgan dunyodan o'tib ketgan ularni ko'pchiligini ko'rmagan bo'lib qoladikan nihoyatda yani, muhim masala bu shuning uchun haqiq ulamolar bu nuqtalarga ko'p diqqat qilishadi va tarixiy voqealardan dalillar keltirishib abu hanifa rohimaullohning saksoninchi yildan oldinroq tug'ilganligini isbot qilishadi abu hanifa rohimaullohning ismi butun ulamolarning ittifoqi bilan a ma -Nu'man. nomonning lug'atdagi asliy ma'nosi badanning turishligiga sabab bo'lgan qon degani qon nomon degani lug'atdagi ma'nosi qon degani bu yerda endi abu hanifaning nomon degan otidan mana bu ma'noga bog'lab turib ulamolar aytadiki insonning badanini turishligiga qonning qanchalik ahamiyati bo'lsa abu hanifa rohimaullohning bu qur'oni hadisning saqlanib qolishligiga qilgan xizmatlarining shunchalik ahamiyati katta deydi abu hanifa rohimaullohning qilgan xizmati qur'oni hadis uchun xuddi mana bu qondek bo'ldi shu darajada muhim bo'ldi deydi yani, bo'ldiyoki bo'lmasam abu hanifa rohimaullohning degan ismlarni lug'atdagi boshqa bir ma'nosiga ko'ra isi hidi nihoyatda go'zal bo'lgan yoqimli bo'lgan qizil bir o'simlikni oti arablarda nomon deganda shunday bir o'simlikni ham nomon deydi qizil bo'ladi hidi nihoyatda shirin bo'ladi endi abu hanifaga bog'lab aytadiki abu hanifa rohimauloh islom diniga nihoyatda katta xizmat qilganligi uchun u kishining hayoti bilan tanishsangiz va u kishini xizmatlari bilan tanishsangiz u kishini bu qilgan xizmatlari islom diniga bergan manfaati xuddi mana shunday hidi isi go'zal bo'lgan bir o'simlikka gulga o'xshaydi shuning uchun imom shofiy shafi aytgan ekanlarki abu hanifani bizga ko'p zikr qilinglar abu hanifa to'g'risida bizga ko'p aytinglar chunki Abu Hanifa rahimahullah dostlar kançalık yok zikir kısaları şunçalık bir güzelliği ziyade bulurlar diye ne kadar. Al fualanun minel Üçüncü manası nü'man, ni'mat diyen mananı fualanun vaznedeyi mübalağa manası. Yani ni'met. Hayatta köp ni'mat diyen manası var. nü'man diyen. Abu Hanifa rahimahullah ne? Allah subhanahu wa ta'ala yaratgenliği va islomning xizmatiga tavfiq berganligi butun ummat uchun butun mo'minlar uchun alloh tarafidan nioyatda katta bir ne'mat bo'ldi shuning uchun mana <laughs> oti va hayotining o'rtasidagi ba'zi bir nuqtalarni ulamolar bayon qilishadi haqiqatdan ham abu hanifa rahi hayotini o'qisangiz mana o'qiyapmiz nihoyatda ta'sirlanasiz katta xizmat qilganligidan ka xabardor bo'lasiz bo'lasizbuiknyasi abu hanifata bu abu hanifa odamlarga qo'yiladigan narsa uch xil bo'ladi birinchisi ism ot ikkinchisi kunya masalan abu fulan falonchining otasi falonchining o'g'li falonchining amakisi falonchining nevarasi deb qo'yilgan narsalarni kunya deyiladi kunya haligi odamning otini zikr qilmasdan mana shunday izofa qilib zikr qilishadiki sha'nini martabasini ulug'ligini ifoda qilishlik uchun uchinchisi laqab deyiladi laqab qo'yiladi laqab uch xil bo'ladi birinchisi ta'zim uchun bir odamni martabasini balandligini ifoda qilishlik uchun ba'zi go'zal laqablar qo'yiladi bu joiz ikkinchisi tarif uchun tanishtirishlik uchun shu qaih bo'lmagan yomon bo'lmagan kalimalar bilan tanishtirish maqsadidagi laqablar bu ham joiz uchinchisi tahqir uchun odamni taxtga urishlik uchun masxara qilishlik uchun ba'zi laqablar qo'yiladi bu durustemas bu harom qur'onegan mana imom azamning kunyasi abu hanifa hanifaning otasi degani annas hanifatun degan kalima kalima hanifun degan kalimani muannasi bo'ladi hanifun degani faqatgina ollohning yo'liga moyil bo'lgan ollohning yo'lidan boshqa yo'llardan yuz o'girgan faqat ollohning ibodatiga yuzlangan faqat allohning itoatiga yuzlangan ollohdan boshqasining itoatidan yuz o'girgan ollohdan boshqasini ibodatidan yuz o'girgan kishini hanif deyiladi ibrohim alayhissalomning millatini hanif millat deyiladi millata ibrohima hanifa balki ibrohim alayhissalomning hanif millatiga ergashaman degan ma'noda oyatlar qur'onda ko'p zikr qilinadi shu yerda ba'zi bir ulamolar aytadiki imom azamni abu hanifa deb tushunyalanganligini sababi hanifa degan qizi bor edi hanifaning otasi deb shu qizini otasi degan ma'noda ishlatiladi deydi lekin buni uhaqqiq olimlar katta ulamolar rad qilishadi abu hanifani hanifatun degan qizi borligi to'g'risida tarixdan biror dalili yo'q bu ham abu hanifaga xafat qilganlar u kishini dushmani bo'lgan kishilar tarafidan to'qilgan bir yolg'on qissa hatto aytishadiki abu hanifa shu qizi hanifa degan qizi bor ekan xotiniga aytisdiki shu qizimiz balog'atga yetgan vaqtida hayz ko'rgan vaqtida menga aytgin shu zahoti buni erga beray dedi chunki qizlarni iloji boricha tezroq erga berishlik kerak ayollarning shahvati erkaklargidan ko'p bo'lganligi uchun agar kechikadigan bo'lsa ko'proq o'tiradigan bo'lsa ayollar qiynaladi nihoyatda uni boshqaga aytolmaydi ham shu qizlarini saqlab turishligi bilan ota ona nihoyatda gunohkor bo'ladi va dunyoda mana shu fasoblarni ham mana shu yomon odatlar sababchi bo'ladi shuning uchun abu hanifa ham qizini shu balog'atga yetishiga erga bermoqchi bo'lib xotiniga shunday tavsiya qildi deydi bu qissa keyin abu hanifani qizi kechasi balog'atga yetibdi ekan hayz ko'ribdi ekan onasi keyin imom azamga bu ibodatiga men halol berib qo'ymay erta bilan aytamanda deb keyin erta bilan aytishdi shunday qiziniz kechasi balog'atga ketdi hayit ko'rdi ke desa abu hanifa ko'p xafa bo'lgan ekan men senga aytgan edim balog'atga yetgan soatda menga xabar bergin deb nimaga aytmading deb keyin qizini chaqirib kechirim so'rabdi ekan qizim meni kechirgin sen balog'atga ketgan vaqtingdayoq seni erga berishim kerak edi ammo onangni qilgan xatosini sababidan kech qolibdi senga zulm qilbdam men endi mendan rozi bo'lishing uchun nima qilay desa keyin qizi aytdi ekanmishki siz o'zingizni abu hanifa deb kunyalantirasiz o'zingizni abu hanifa deb tanishtirasiz shunda rozi bo'laman debdi ekan abu hanifa keyin o'zini hanifani otasi deb mahuqiigan aa bu qissa hozirgi aytganimdek i birqissa to'g'ri qizlarni ertaroq eriga berishlik masalasi to'g'ri bu qur'oni hadisga to'g'ri keladi lekin imom azamni hanifa degan qizini borligi bu zaif rivoyat yo'q tarixda kelmagan dalil yo'q bunga mana abu hanifani haqatchilari tarafidan aytilgan deganligini sababi shuki halifni faqat allohning diniga faqatgina allohni yo'liga moyil bo'lgan degan kuchli bir ma'nosi bor aslida imom azamni abu hanifa deyishdan maqsad bu kishi ollohga shunchalik ibodat qildiki allohni yo'lini shunchalik mahkam ushadiki hattoki mana shu yo'lning otasi bo'ldi masalan ba'zi ulamolarni abul atanot deydi yaxshiliklar otasi deydi ko'p yaxshiliklar qilganligi uchun arablarda shunday bor yoki abul xayrot deydi hayratlarning otasi yoki abul barokat barakatlarning otasi degan kunolarni qo'yiadi hayotiga qarab turib o'sha odam islomga ajib bir barakali xizmat qilgan bo'lsa ko'p kitob yozgan bo'lsa ko'p da'vat qilgan bo'lsa ko'p ahkomlarni eh, si behiyo bo'lishiga tirilishiga si sabab bo'lgan bo'lsa abul barokat deb kunyo qo'yishadi abu hanifaniki ham shunday bu kishi qur'oni hadisni mahkam ushlaganligi uchun qur'oni hadisdan tashqariga chiqmaganligi uchun abu hanifa mashhur bo'ldi hanifa mana faqat ollohni yo'liga moyil bo'lgan xatachilar mana bu, bu ma'noni o'rtadan chiqarishlik uchun bu kishini obro'sini tushirishlik uchun mana bu yuqoridagi ضعيف الروايات لذا أدم لدرجة ثرقتها. قال قال صالحيو ولا أعلم بعد الفحص الشديد أن أحدا من المشهورين تكن بأبي حنيفة قبل الإمام النعمان بن ثابت، فهو أول من كني بها منهم. إمام صالحية هذا من tarix kitoblarini qattiq tekshirganimdan keyin ko'rdimki imom azam an m in obidan oldin mashhur olimlardan hech kim abu hanifa deb kunyalanmagan abu hanifadan oldin abu hanifa degan kunyada mashhur olimdan hech kim o'tmagan shu mashhur olimlarni ichidan abu hanifa degan kunya bilan kunyalangan kishilarning birinchisi imomi azam degan ekanlar bu yerda mashhur olimlar deganligidan demak tarixda abu hanifadan oldin ham abu hanifa kunyasi bilan ma tanilgan kishilar bo'lgan lekin ular mashhur emas katta olimlar emas ba'zi kitoblarda kelgan u odam o'tganmi o'tmaganmi ixtilofli masala lekin mashhur olimlarni ichida o'tmagan birinchi bo imom azam abu hanifade mashhur bo'ldi yani ana u kishidan keyin u kishini maqominimartabsi martabasini umid qilgan holatda boshqa ulamolarga yoki dinga katta xizmat qilgan qur'oni hadisni mahkam ushlagan olimlarga odamlar abu hanifa deb kunya qo'yishdi shu yerda yana bir botil qissa bor odamlar odamlarda tarqagan abu hanifa aytibganmishki kim meni kunyani o'ziga qo'yadigan bo'lsa jinni bo'ladi degan gapni gapirib ekanmis keyin ba'zi odamlar o'ziga abu hanifa degandan keyin jinni bo'lib qolibdi ekanmish yoki farzandiga abu hanifa desa jinni bo'lib qolibdi ekanmish bu botil qissalar ular botil gaplar bizda shunday botil narsalar ko'payib ketgan alisher navoiydan bir qissani aytishadi mana ismlarni ichida eng go'zal ismlar abdulloh abdulrahmon abdul aziz abdulvahob shuningdek allohga allohning quli deb nisbat berilgan ismlar eng go'zal ismlar undan keyin payg'ambarlarni ismlari payg'ambarlarni ismini ichida eng go'zali muhammad ahmad mahmud shular payg'ambarimiz alayhissalomning ismlari mana bular eng go'zal ismlar demak har bitta mo'min shu ismlarni qo'shishlikka harakat qilish kerak ammo bizni diyorda hayratda qolasizki xuddi din dushmaniga o'xshab botil qissalar tarqagan aytishadi bir kuni alisher navoiy odamlar bilan gaplashib o'tirsa bir jinni devona bir bola ko'chada hammani tosh bilan urib so'kib daraxtlarni sindirib yurgan ekan shunda alisher navoiy aytibdiki borib so'ranglar shu bolani oti yo muhammad yo degan keyin odamlar borib so'rab seni oting nima desa ahmad debdi keyin odamlar hayratda qolishibdi alisher navoiyni donoligiga kelib aytishibdiki siz hazrat qaan bildingiz buni otini ahmad yoki muhammadligini desa aytibdiki ahmad muhammadlarni ko'p tushundik yo jinni bo'ladi yo ahmoq bo'ladi degan ekan buni alisher navoiy aytmagan aytgan bo'lsa ham g'alati aytgan xato aytgan durust emas bu narsa be abu hanifa to'g'risidagi haligi qissaham mana shunday botil narsa